O'lgan o'likni yuvadigan, yuvgan xonani свет ini o'chirmaydi 40 kun, bu bid'at. Bu ham тупой lik. Keyingisi, o'lgan o'likni uyida 40 kunlab tuxum yemaydigan ahmoqlar bor ekan. Bizga olib kelib bering aka tuxumni. Mumkin emas, bu ham bid'at. Keyin nima emish? 40 kun soqol bo'lmasmish. Undan oldin olsa bo'laveradi, undan keyin olsa bo'laveradi deganimi? Bu gap ham noto'g'ri. 3 7 20 40larda aytdim. Buni ham bitta qilib qo'yaylik. Hayit. O'likka bir hayitim bor, ikki hayitim bor, uchinchi hayitim bor deb qo'y so'yish bid'at. Yana nima bor? Marakami? Maraka degani urush maydoni degani. Arablarda ringni maraka deydi. Xo'p. Ha.